Assalomu alaykum qadrdonlar. Xo'p, biz ishxonamizga yana yangilik mana ko'rib turganlaringizdek. Gabion setkalarimizni mokri ranglarda chiqyapti. Bunimiz 85 ming so'm. 1 metrga 2 metr bo'ladi uzuni. Sima qalinroq, buni sal simi ingichkaroq, teshiga qalinrog'ini hisobiga. Bunimiz 75 ming so'm. 5 ga 2 razmerda. 1 metrga 2 metr bu ham. Hop, bunimizni sal arzonroq varianti bor. Mana 1 metrga 2 metr, 5 ga 5 razmerda. Bunimiz 55 ming so'm. Hop, endi bularda ko'k rangida, yashil, och yashil, mokri, sariq, to'q yashil ranglarda bor mana. Keyin bizda adaptor setka bor. Mana 1.25 ga 3 metr razmerda. Shu qolgan, boshqa chiqarmaymiz bundan. Kimga shunaqa setkalar bo'lsa, kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqarasizlar. Jonlaring omon bo'lsin. Like, obuna bosish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.